مۇشۇك شاھنىڭ رىۋايەت خاراكتىرلىق ھاياتى. مۇشۇك شاھ Elvis Presleyning kişilik hayatı tolımı sırlıq. 1977 yılı 8 ayının 16 günü Muşuk şahның məstanları məngü unutalmaydigan bir gün. Əmdili 42 yaşqa kirgan Muşuk şah özü ən yaxşı gördügan Graceland namlıq turalğısıda tuyuqsız qaza qıldı. Bir yük avtomobili şoförüdən 784 naqşı çıxarğan, 31 kino işləgən, 1684 meydan oyun qoyğan, Muşuk şahqa aylanğan bu dağlıq şəxsinin hayatı rivayet tüsüge və tragediyaga tolğan. Onun vasıtçısı Tom Packer onu kontrol qılıb pul tapıdığan quralığa aylandırıb alğan. O, zich orunlaşdırılğan xizmətinin höddəsindən çıxış və səhnədə ən yaxşı halətini saqlaş üçün ruhlandırış doğrusu yegən. Uxlaydıgan çağdımı uyqu doğrusu işkən. O, uzaq müddət qalaymıqan doğru işlətgəşkə, cismani və mənəvi cəhətdən tügüşüb ketken. Ösmürlük çağıdakı Elvis özüge nemi lazımlığını eniq bilətdi. Әмма nam çıkarğandan keyin bara özünü yoqtub qoydu. Bugün biz sahne arqasındakı Muşuk şahның nam çıqarış hikayesini sözləyimiz. Bu məzmunның materiali Muşuk şah təsvirləngan İzdəgüçi namlıq hüccətlik filmni asas qılğan. Birinci namrat aile turmuşu onun arzu qoğuluşunu tosub qalalmadı. Elvis Presley. Mən həmişə küllərinin birdə bir iş yüz berdigandəklə his qılımən. O, mening hayatımni özgərtirdi. 1935 yılı 1 ayının 8 günü Amerikanın Mississippi ştatidagi Tupelo degan yerdə Vernon Presleyning ayali Gladys bir cüp qo'shkezak o'g'il bovoq yengidi. Ammo baxtga qarshi cho'ng o'g'li tug'ilibla chachirab ketdi. Buningdan qattiq zarbaga uchirgan Gladys hayot qolgan kichik o'g'ilning biror kelishmaslikka uchrashidan ansirab, uni papilab baqdi. Er-xotin ikkisi kichik o'g'liga Elvis Presley deb ism qo'ydi. Ular 20 yildan keyin o'g'lining bir naqshchi bo'lib qoladiganligi, uning ustiga danqi butun dunyoga taralgan, hamma odam hurmatlaydigan to'lg'im usul shoyi bo'lib qoladiganligini o'ylabma baxmagan edi. U chaqdagi Amerikaning janubiy qismidagi kishilarning turmushi ancha yaxshi emas edi. Vernon Presley oilasidagilarning turmushini qamdash uchun saxta pul cheki o'ydirib chiqqashqa turmaga tashlangan edi. Shuning bilan turmushning ig'ir besimi uning ayoli Gladysning zimmasiga tushib qoldi. Vernon Presley turmadan chiqqandan keyin yana turmaga kirib qoldi. Keyin u xizmat topolmadi. Ayoli bir vaqtda bir qancha kishilik ish qilib, oilasidagilarning turmushini qamdidi. Gerçi turmushi jafoliq bo'lsa-mu, ammo Elvisning muzika qizg'inligini to'sib qololmadi. Gladys doim o'g'lini cherkovga elib boradi. Shu chaqda 3-4 yoshlarga kirgan Elvis cherkov naqshisiga intayin amroq bo'lib qolgan edi. Hamda udarga mas keltirib, chavaqchilib, ularga maslashadi. Elvis 13 yoshga kirganda oilasidagilar Memphisga ko'chib keldi. Memphis ko'p manbalik shahar bo'lib, bir oila kishilari bir turalg'iga ko'chib kirdi. Bu uyning muhiti burunqidan ko'p yaxshi edi. Ularning turmushimi bara yaxshilandi. Anasi Gladys Elvisga bak amroq bo'lib, yemay-ichmay degidek pul yig'ib, o'g'liga gitar va patipon elib berdi. Elvis shu joydagi intayin avod bir tansxonaga berishga amroq edi. O, shu yerda turlik muzika usullarni kuzatdi va o'rgandi. Sahnadagi naqshchilarni do'rdi. U kelgusida naqshchi bo'lishni orzu qiladi. Elvis Presley to'liq o'tir maktabda o'qiyotgan chaqda maktab har yil o'tkaziladigan kichik tipdagi
maktabdagi mahorat ko'rsatish musobaqasida qeri patichi it nomli naqshini aytib tomoshabinlarni hayron qoldirdi hamda birinchilikka erishib maktabdagi dongliq shaxsga aylandi. Elvis Presley to'liq o'rta maktabni bitirgandan keyin pul tepib oilasini beqishga aldirab elektr energiya shirkatiga yuk avtomobili shofiri bo'ldi. Ammo u naqshi muzikadan voz kechmadi. Balki xizmatdan sirtqi vaqtlarda turli naqshi muzikalarni izlab o'rgandi. Ikkinchi, vositachi uni utuqqa erishtirdi, shundaqla nobud qildi. Quyosh plastinka shirkati shu joydagi mustaqil plastinka shirkati bo'lib, garchi ko'lami cho'ng bo'lmasimi, ammo amaliy kuchga ega va yiroqni ko'rar shirkat edi. Elvis Presley xizmatdan sirtqi chog'larda yuk avtomobilni haydab, Quyosh plastinka shirkatining oldida aylanib yuradi. Ammo ichiga kirib, o'zini tanishtirishga izchil jur'at qila olmaydi. Chunki uning tajribasi yo'q edi. Uning ustiga u chaqda qandaq naqsh aytishni bilmaydi. U bir kuni Quyosh plastinka shirkati gazetiga chiqargan bir uchurni ko'rdi. Uchurda naqsh aytishga amroqlar Quyosh plastinka shirkatiga kelib, ta'linglarni sinab beqinglar deyilgan edi. Shuning bilan Elvis Presley Quyosh plastinka shirkatiga berib, nurg'un naqshini sinab baqdi. Ammo unimi ko'ngildagidek bo'lmadi. Ko'pchilik voz kechay deb qolganda Elvis Presley tuyuqsiz g'alit xiyolga kelib, ko'k ahang, ya'ni 5 tonliq shkala asosidagi naqshliq muzika va chalg'uliq muzikaliq bir naqshini qayta pishiqlab o'z maylicha aytib berdi. Xo'jayin Sam Phillips intayin hayron qoldi hamda Elvis Presleyni bir angishtarkan qo'ldan berib qo'yishga bo'lmaydi deb qardi. Sam Elvis Presley uchun naqshi o'nga oldi. Bu naqsha radio stansiyasida anglitilgandan keyin zo'r zil-zil qo'zg'adi. Qiziq liniya telefoniga to'la telefon urilib, palachalg'i tushib qoldi. Elvis Presley radio stansiyasida mehmon bo'lishga taklif qilindi. Ammo u jiddiylashganidan kekashlab qoldi. Elvis Presley shuningdan boshlab har 2 oyda bir qatim Quyosh plastinka shirkatiga kelib, bir naqshini o'nga oldirdi. Polkovnik Tom Parker Elvis Presleyning o'yinini ko'rgandan keyin intayin hayron qoldi. U Elvis Presley va uning oilasidagilarni qoyil qilib, Samning qo'lidan Elvis Presleyning to'xtamini setib olib, Elvis Presleyning vositachisiga aylandi. Biroq Tom Parkerni bak oliyjanobgan deb o'ylab qolmanglar. U bir bayqug'uchi, shundaqla bir savdogar. Tom Parker barliq boyligini Elvis Presleyni tashviq qilishga sarf qilib, turli amallar bilan Elvis Presleyni har xil programmalarga qatnashtirdi. Topgan pulini tang bo'lishdi. Bu nisbat haqiqatan yuqori. Tom Parker dongliq plastinka shirkati RCA bilan hamkorlashishni tanladi. Ular tarqatgan yakka naqsha va plastinkalar nihoyat muvaffaqiyatli bo'ldi hamda Elvis Presleyni ko'k ko'tarib to'lg'imi muzik shoiriga aylantirdi. Naqsh plastinkasi chiqargandan sirt Tom Parker yana Elvis Presleyni Hollywoodga kirgizib, Paramount shirkati bilan 7 yillik kino to'xtami imzoladi. Elvis Presleyning o'zimi kinoga chiqib beqishni orzu qiladi. Marlon Brando u eng amroq kino cho'lpini edi. Biroq uningga berilgan ssenariy uni bir oz umidsizlantirdi. Ular uni kinoda davomliq naqsh aytib bersikan deydi. Ammo u haqiqiy rolga chiqishni o'ylaydi. U tash yurakning muhabbati, qaram naqsh joyi, turmadagi to'lg'im usul qatorliq kinolarda rolga chiqdi. Shunda qilib Elvis Presley Tom Parkerning pul tepish mashinasiga aylanib qoldi.
U yoq deyolmaydi. Yoqturmagan naqshlarni aytadi. Yoqturmaydigan kinodimi rolga chiqadi. Chunki RCA shirkatining odamlari uningga agar buni qilmasang, boshqa ish qilaman dema degan edi. Elvis Presley bularning hammasining bir maydon tushga aylanib qilishdan, o'ygansila hammasi yo'q bo'lib ketishdan bakmi qo'rqadi. Shunga u qarshilik ko'rsatmay, Tom Parker va RCA shirkatining burnidan yetilab mengishiga qarab turdi. Vositachi Tom Parker va vositachilik shirkati erkinlik va o'zligidan ayrilgan Elvis Presleyni qadamma-qadam cho'nqur hang'i qistab keldi. 3. Onasi olamdan o'tib, ma'naviy tayanchdan ayrilib qoldi. Elvis Presley pul topgandan keyin uzundan buyon orzu qilib kelayotgan avtomobilni setib oldi. Yana bir yurish turalg'i setib oldi. Uni Graceland deb atadi. U ota-onasini Gracelandga ko'chirib keldi. Onasi nima setib olsa yetarlik pul berdi. Ular endi burunqidek namrat kunlardan xo'shlashdi. Ammo yetimning og'zi oshqa tegsa, burni qanapti degandek Elvis Presleyning onasi baxtdan bahramand bo'lishga ulgurmayla kasal sababidan qazo qildi. Bu ish Elvis Presley harbiy majburiyat o'tash uchun Germaniyaga berishdan ilgari yuz berdi. U bu reallikni qabul qila olmay qoldi. Onasi uning ma'naviy yo'lanchigi edi. Elvis Presley Germaniyada turayotgan mezgilida tunji qitim ruhlantirish dorisi va uyqu dorisi bilan uchrashdi. U kashda post turganda ruhlantirish dorisi yeydi. Kunduz uxlaydiganda uyqu dorisi yeydi. Elvis Presley mayli qayerga borsin, hamon kishilarning diqqatini tortadi. Nurg'un kishilar uning danqini anglab, uning bilan ko'rishgili boradi. Presley shularning birisi. Presley ayni chaqda 14 yoshga kirgan qiz bo'lib, intayin chiroyli edi. Uning dadasi havo armiyasida bo'lib, Germaniyaga o'rinlashgan edi. Presley dadasini yo'qlab Germaniyaga borganda, biraylan uningdan dangliq cho'lpan Elvis Presleyni ko'rish orzusi bor yo'qligini so'radi. Presley ota-onasini qoyil qilib, Elvis Presley bilan ko'rishgili bordi. Tunji ko'rishgan chaqda Elvis Presley bu qizni nihoyat yoqtirib qoldi. U bu qiz uchun butun zehni bilan pianino chelib berdi. Shundan keyin ikkisi doim birga yurdi. 2 yildan keyin harbiy majburiyatda oyoqlashgan Elvis Presley Amerikaga qaytib keldi. Elvis Presley 2 yil ilgari Amerikadan ayrilishdan burun Tom Parker uning nurg'un naqsini o'nga ilib olgan edi. U Amerikadan ayrilgan 2 yil ichida naqsi pat-pat e'lon qilinib turdi. Shunga Elvis Presleyning ismi doim oshkorlanib turdi. U qaytib kelgandan keyin Tom Parker Elvis Presleyga turli faoliyatlarni o'rinlashtirib, uni yangi plastinka ishlash, televiziya programmasiga chiqish, naqsh kechiligi o'tkazish, kino ishlash bilan aldirash qilibdi. Elvis Presley harbiy qismdagi turmushda tovlangandan keyin pishqan erga aylandi. Uning muzika uslubi texmi pishib yetildi. Shuning bilan uning ishlari yangi yuqori pallaga chiqdi. Vaholanki Elvis Presley aldirash xizmatga taqobil turish uchun ruhlantirish dorisi va uyqu dorisi qatorliq dorilarga texmi tayinlagan bo'lib qoldi. 4. Ajrishish uning eng oxirgi yo'lanchigini yo'q chiqardi. 1967-yili 5-oyning 1-kuni Elvis Presley Priscilla bilan to'y qildi. 2-yili ularning qizi tug'ildi. Uningga Liza Marie Presley deb ism qo'yildi. Biroq mushuk bilan Priscilla 6 yil uy tutgandan keyin ajrashib ketdi. Ularning qizi tug'ilgandan keyin mushuk yana bir qatim kishilik hayotning yuqori pallasiga chiqdi.
uning vositachisi Tom Parker bu qitim nazarini Las Vegasga burab, mushukcha Elvis Presley uchun intayin ig'ir to'xtamdan birini tuzdi. Qizi tug'ilgandan keyin mushukcha kasbda yana yaxshi natija yaratdi. O'yin qo'yish maydoni har doim tomoshabinlarga liq to'ladigan bo'lg'achqa, ishikdinmi, tunglikdinmi pul kirayotgan Tom Parker bundaq fursatni qandaqmi qo'ldan berib qo'ysin? Birinchi to'xtam oxirlashgandan keyin u ikkinchi to'xtamni, uchinchi to'xtamni imzoladi. Mushukcha Elvis Presley bo'lsa, uzil-kesil pul tepish mashinasiga aylandi. U har kuni kunduzi uxlab, kechda o'yin qo'ydi. Kecha bilan kunduz almashib qolgan bundaq muhit va sijilliqi yuqori xizmat miqdoriga bardoshlik berish uchun butunlay ruhlantirish dorisi va uyqu dorisiga tayandi. U hatto quyoshnimi haftalab ko'rolmaydi. Priscilla jo'risi o'lib ketgandek bundaq turmushdan bezor bo'lib, Elvis Presley hayatisini o'yin qo'ydi. Uyga bak az qaytdi. Uning bilan fikr almashtirishmo masalaga aylanib qoldi, dedi. Savr qachisi to'shqan Priscilla 1973-yili ajrashishni o'tirg'i qo'ydi. Elvis Presley Priscillaning o'zidan ayrilishni o'ylab baqmagan bo'lishi mumkin, albatta. Balkim u o'yin qo'yish bilan aldirash bo'lib ketib, yolg'iz qolgan ayolning ehtiyojini o'ylashqimi cho'lisi tegmagan bo'lishi mumkin. 38 yoshlik mushukcha Priscilladan ajrashgandan keyin bir yiqilibla o'rnidan turolmadi. Ammo u xatolik ustida o'ylanmasdan, aksicha o'zini texmo mayliga qo'yib etib, haddidan ziyoda ko'p yeb ichishga va dorilarni yolmab yutishga boshladi. Sahnaga chiqqanda naqsh tekstini unutib qilish, ohangdan qiyib ketish qatorliq savalliklar ko'rilishga boshladi. Doim garang holatda turg'achqa, xodimlar uni maydonga yetilab elib chiqishga majbur bo'ldi. U ba'zida o'rnidan turolmay qolganda yetibla naqshi etdi. Sahnadan tushdiganda xodimlar uni ko'tarib tushdi. 1976-yili 12-oyning 13 kuni Las Vegasdagi eng oxirgi bir maydon o'yinini oxirlashtirgan Elvis Presley o'zi yoqtirdigan Gracelandga qaytib keldi. Ammo aslida yaxshi orom elishga tegishlik Elvis Presley bu yerdami davomliq qalaymiqqan dori ishlatib, badanini davomliq nobud qildi. 1977-yili 8-oyning 16 kuni sahar soat 4 atrofida mushukcha Elvis Presley dori yeb olgandan keyin qiz do'sti Jim Gill va nevra akasi Billini billa qo'rg'on to'p o'ynashga chaqirdi. Ular soat 6gacha to'p o'ynadi. Keyin mushukcha yana badan chiniqtirdigan velosiped mindi va piano chaldi. Soat 7:30 atrofida yotoq uyiga kirib uxlamoqchi bo'ldi. Ammo bak ruhlanib ketgachga uxlay olmadi. Saat 9 atrofida o'rnidan turib, qiz do'sti Jim Gillga yuyinish uyiga kirib, gazet o'qiydiganligini aytdi. Jim Gill eran qilmay davomli uxlab, tushdan keyin soat 2larda uyg'ondi. U o'rnidan turgandan keyin mushukchaning ismini chaqirgan bo'lsa-mu, inkos qaytmadi. Yuyinish uyiga kirganda mushukchaning polda yotganligini bayqadi. Onun chiroyini bir ko'ribla mushukcha o'libdi degan inkosga keldi. Jim Gill darhol jiddiy qutqizishga telefon urdi. Mushukcha doktorxonaga elib berilib, jiddiy qutqizilgan bo'lsa-mu, ammo doktorlar amalsiz qoldi. Shu kuni tushdan keyin soat 3dan 30 minut o'tganda 42 yoshlik gigant cho'lpon mushukcha Elvis Presleyning qazo qilganligi jakarlandi. Jasad tekshirish natijasida mushukchaning yurak zaiflashishidan kelib chiqqan yurak ritmi normalsizlashishidan
qazo qilganligi ko'rsatildi. Elvis Presleyning ayoli Presleyning aytishicha, mushuk Elvis Presley yolg'izlikdan, bo'libmi o'zi yolg'iz uxlashdan bak qo'rqadi ekan. Shunga tezroq uxlash uchun doim uyqu dorisi ichadi ekan. Uning sahnaga chiqishga amroqligining sababi shuki, u sahnadala o'zining qimmatini his qila oladi ekan. Uning ustiga tövəndə nurg'un tomoshabinlar uningga hamroh bo'lg'achqa, uningdagi yolg'izlik tuyg'usi yo'qaydi ekan. Elvis Presley turmushda kichigidan tortibla yulanchugim deb qaraydigan onasidan ayrila olmaydi. Shundaqli yana o'zini 20 necha yil kontrol qilgan vositachisi Tom Parkerdanmo ayrila olmaydi. Gerçi Tom Parker izchil turda qon sho'rg'ichi alvasidek uni eksploatatsiya qilib kelgan bo'lsimi. Müşük şahның dostlarının deyişçə, Elvis Presley xuddi мәңгі çoğ bolmaydigan balığa oxşaş, bexatarlik tuyg'usi yo'q bo'lib, boshqalarga tayinib yashashga muhtoj ekan. O haqiqiy o'zidan butunlay mahrum bo'lib qolgan. Mayli doğruga tayansun yoki boshqalarga tayansun, bularning hammasi uni nobud qilgan. Tarjima qilguvchi قايدۇجان